Assalomu alaykum. Aziz to'y ahli. Assalomu alaykum aziz yaxshi kun ishtirokchilari. Bugun katta sulolaning, katta sanjaraning davomchilaridan biri Bahodirjon Shaymanovlar xonadonida chiroyli to'y oshamiga qarindosh urug'lar, do'st yor birodarlar, duydor ko'rishtiramiz. Azizlar fursatdan foydalanib Abdurahim aka Shaymanov botchiligidagi Bahodirjon Shaymanov botchiligidagi Shaymanovlar sulolasini, Aliboyevlar sulolasini, Xurramovlar sulolasini bugungi mana shunday katta chiroyli to'y oqshomlari bilan Bahodirjon Malika singlimizni jajji farzandlari Qonchbekni xatna to'yi bilan barcha-barchangiz nomingizdan muborakbod etaman, tabriklayman. Aziz to'y ahli, aziz yaxshi kun ishtirokchilari, bugungi to'yga yaxshi niyatlar, yaxshi istaklar tashrif buyurgan. Keling, mana shu niyatlarga, istaklarga qo'shilgan o'rtoqlar bor bo'lsa, siz to'y ahlidan yaxshi bir chiroyli guldurast qarsak so'raymizda, bugungi Shaymanovlar xonadondagi to'y dasturxonini ochiq deb e'lon qilsak, chiroyli guldurast qarsaklaringiz. Katta rahmat. Barcha-barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. To'y dasturxoniga taklif etamiz. Muhtaram mehmonlar, muhtaram to'y ahli, to'y sohiblarini, to'y sohibalarini, Abdurahim akamizni, Bahodirjonni barcha-barchangiz yaxshi bilasiz. Abdurahim aka Shaymanov botchiligidagi sulola bundan oldin ham ko'plab mana shunday to'ylar qilib, chiroyli dasturxon yozib, davraga ko'plab mehmonlarni taklif etgan. Bugun Abdurahim aka, u kishining oilasi, to'lopamiz, Bahodirjon, Malikaxonlar mana shunday chiroyli dasturxon yozib, ham qishloqlarini, do'stlarini, do'st yor birodarlarni taklif etgan. Biz bugungi mana shu chiroyli to'y, chiroyli dasturxon uchun xonadon sohibi sohibalariga barcha-barchangiz nomingizdan tashakkur aytamiz. Bugungi mana shu xatna to'yini nishonlayotgan Quvonchbek jiyanimiz ham ulug' inson bo'lsin. Sizu biz bugun Quvonchbekni xatna to'ylarida duydor ko'rishtiramiz. Tabiat tantiligi qismida Quvonchbekni baxt to'ylarida mana shunday duydor ko'rish kurda o'tirgan barcha do'stlarga nasib etsin. Azizlar, bugungi to'yga Qashqadaryo vohasining iste'dodli san'atkori, xo'shovoz xonanda, el sevgan san'atkor, sizni biz sevgan san'atkor Begzat Hoji Haqqiyev tashrif buyurgan. Keling azizlar, sizlardan bitta chiroyli gulduros qarsak so'raymizda, davramiz badiiy sahnasiga Begzat Hoji Haqqiyevni taklif etamiz. Ehtiyot bo'ling Begzatjon. Begzatjon, assalomu alaykum. To'xtang. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Hoji unvonlar muborak bo'lsin. Egalariga quluq, rahmat aka, rahmat. Haq uyida mehmon bo'lgan hojilar, go'dakday pok inson bo'lgan hojilar, Safa Marva o'rtasida yugurib, atrofida giryon bo'lgan hojilar, chehrangizda iymon nuri balqiydi, Alloh desa ko'z yoshingiz qalqiydi, hay hay hojim keldingizmi jannatdan, yeyningizda mushki anbar anqiydi, yo'lingizda payandoz bo'ldi jonlar, uyingizga to'lib ketdi mehmonlar, hamroh bo'lsin abad bu poklik, qutlug' bo'lsin Begzotjon hoji degan unvonlar, endi ishingiz ehson saxovat, yaxshi so'z, yaxshi ish, yaxshi odat, havas qilmay hasad qilgan kishiga nasib etsin siz erishgan saodat. Begzotjon, yana bir bor unvonlar muborak bo'lsin. Ruxsat berasiz shu to'y sohibini ham badiiy sahnaga taklif etsak, farg'onalik shoirimiz Xurshid Karimni bir she'rlari bor, kechagina bizga taqdim etdi, shuni o'qib eshittirsak. Qani to'y degasi Bahodirjon. Bahodirjon. Bahodir qani?